doim va har yerda Alloh bizni asrasin. Huzursiz namozlardan, ta'sirsiz ovozlardan, nifoqli marazlardan Alloh bizni asrasin. Uzoq yaqin yo'llarda, yaxshi yomon qo'llarda, hatto daryo cho'llarda Alloh bizni asrasin. Munofiqning ishidan, yomonlar mishmishidan, xoinning qilmishidan Alloh bizni asrasin. Xoin bo'lgan do'stlardan, nazari bor ko'zlardan, foydasi yo'q so'zlardan Alloh bizni asrasin. Noto'g'ri tarozidan, qarz so'rash balosidan, mazlumning duosidan Alloh bizni asrasin. Sutqo'rlarning pulidan, shaytonlarning yo'lidan, jahannamning sho'g'idan Alloh bizni asrasin. Yetim molin yeyishdan, so'ng yemadim deyishdan, harom puldan kiyishdan Alloh